Qolaylaştırılgan iman yürüşlüki 6. kısım Qadr. Allah'ın pütken takdirini biliş ve onunla işiniş. Abduri Şeyh Muhammed El-Cibali. 5. bab. Allah Subhanahu ve Teala'nın iradesi ve bendinin iradesi. Biz duş kelgen barlık işla Allah Subhanahu ve Teala'nın hükmü bilen boludu. Tonuşturuş. Biz aldığın bablarda bizge münasibetlik barlık işlarının meyli o bizning qilmishlarimiz bo'lsin yoki bizning kontrolligimizdan hal qilgan ishlar bo'lsin, allaqachon hukm qilinib, lavhil mahfuzga yezilib bo'lganligini va baliyatqo'ga muakkal farishta tarafidan biz tug'ilishdan ilgari yana bir qitim ko'chirib yezilib bo'lganligini bayon qilgan edik. İbn Mas'ud radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin şundaq deganligini rivayet qilgan. Tercümesi: Biringlar anasının qo'rsig'ida 40 kunda shakllandi. Andin yana 40 kunda uyul qonga, andin yana 40 kunda bir parcha go'shtga aylandi. Andin uningga bir farishta avatiladi. Farishta uningga jon puylaydi. Andın onun rizqi, əcilinin qaçan toşuduğanlıqı, əməli, bəxtlik yoki bəxtsiz boluduğanlıqı qatarlıq 4 işini pütüşkü buyuruludu. İmam Buxari ve İmam Muslim toplagan. Biz bu bölekte Allah Subhanahu ve Teala'nın bizge münasibetlik xilma-xil qilmishlarni allaqachon hukm qilib bo'lganligiga aloqador boshqa dalillar bilan tanishib chiqamiz inshaalloh. Hodisalar bizning kontrolligimizda emas. Biz yuqorida İbn Mas'ud radıyallahu anhudan rivoyat qilingan hadisda bir farishtaning biz tug'ilishdan ilgarila bizning dunyoda qanchalik mol dunyoga ega bo'ladiganligimizni, ömrümüzün qanchalik bo'ladiganligini pütüp etkenlikini bildik. Bu ikkilisi bizning kontrolligimizdan hal qilgan ishlar bo'lib, bizning bu haqda hech qanday tanlashimiz yo'q. Allah Subhanahu ve Teala yana boshqalarning bizga mayli yaxshi, mayli yomon, mayli biz uchun foydali yoki ziyonli bo'lsin, nimalarni qiladiganligini bekitib etgan. Allah Subhanahu ve Teala biz için bekitken her qandaq iş çoqum yüz berdi. Biz için pütmegen her qandaq iş hergiz yüz bermeydi. İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet qilindi ki, bir qitim u Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ulug'inin arqisiga mingishib olganda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem shundaq degan. Tercümesi: Ey oğlum, ben sana bir qancha kelime ügütüp qo'yay. Allah'ın buyruqlarına çın yepishqin ki, Allah seni qo'g'daydi. Allah'ın buyruqlarına izchil amal qilgin ki, Allah'ni ko'z oldingda topsan. Bir narsa so'rasang, Allah'tan so'ragin. Yordam tilasang, Allah'tan tilagin. Bilgin ki, barliq ummat sana fayda yetkizish uchun bir yerga yig'ilsa-mu, Allah sana pütüp etgandan boshqa hech qanday fayda yetkazolmaydi. Agar barliq ummat sana ziyon yetkizish uchun bir yerga yig'ilsa-mu, Allah sana pütüp etgandan boshqa hech qanday ziyon yetkazolmaydi. Qalamlar ko'tarildi, batlar quridi. Bu hadisning yana bir nusxasida Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas radıyallahu anhumaga shundaq degan. Tercümesi: Allah'ın buyruqlarına çın yepishqin ki, Allah seni qo'g'daydi. Allah'ın buyruqlarına izchil amal qilgin ki, Allah'ni ko'z oldingda topsan. Bayashat vaqtlarda Allah'ni tanig'in. Allah'mo seni qattiqchilik vaqtlarda taniydi.
Bilginki, sana pütülgen nesile sana yetmey kalmaydı. Ve sana pütülmegen nesile hergiz hata yetip kalmaydı. Bilginki, galibe sabır arqılı kolu kelidi. Her bir qiyinchilikdan keyin chiqish yo'li bo'ladi. Her bir müşküllik bilen bir asayişlik var. İmam Tirmizi birinci nusxasini İmam Ahmed ve başkalar toplagan. Şeyh Albani Sahih-u Cami 7957 numar ve Mişkat 5232 numarda sahih deb bahalagan. Abu Hureyre radiyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şundaq deganligini rivayet qilgan. Tercümesi: Ey Abu Hureyre, sen duch keladigan ishlarda qalam qurib bo'ldi. Ya'ni taqdiring putilib bo'ldi. İmam Buxoriy ve İmam Nasai toplagan. Yuqoridagi hadis bizning haqqimizda yuz beradigan barliq ishlarning allaqachon qaror qilinib bo'lganligini, hech kimning buni o'zgartirolmaydiganligini ko'rsatdi. Bunun yana bir misali shuki, her birimizning qachon o'ladiganligini belgilaydigan yegona zot Allah subhanahu va taolodir. Matar ibn Ukamis radiyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şundaq deganligini rivayet qilgan. Tercümesi: Allah subhanahu va taolo bir bandaning jenini birer makanda ilishni iroda qilsa, uni aşı joyda hojatiba qilib qo'ydi. İmam İbn Adi, İmam Abu Nuaym ve başkalar toplagan. Şeyh Albani Mişkat 106 numar ve As-Sahiha 1221 numarda sahih deb bahalagan. Bizning ixtiyorimizdagi ishlar. Biz yuqorida İbn Mas'ud radiyallahu anhudan rivoyat qilingan hadisda farishtalarning bizning bu dunyodagi ixtiyorimizdagi qilmishlarimizni biz tug'ilishdan burun putuydiganligini o'rganib o'tgan edik. Bu nokta nurg'un kishilarga bir-biriga qarama-qarshidek tuyulg'achqa, ular agar bizning qilmishlarimiz ixtiyoriy bo'lsa, uning oldin putuytilgan bo'lishi mumkin emas. Agar qilmishlarimiz oldin putuytilgan bo'lsa, uning ixtiyoriy bo'lishi mumkin emas deyishidi. Biz bu babda ve keyingi bablarda muşayaqda to'xtalib aydınlaştırırız inşallah. Tabiinlardan Abu Asvad rahimahullah'ның şundaq deganligi rivoyat qilindi. İmran ibn Husayn radiyallahu anhu menden aytib baqqıncha, kishilar hozir terishib tirmishib qilayotgan ishlar ve amallar allaburun ularga taqdir qilinib, al-misaqtilla bektilib bo'lgan ishlarmi yoki ularning payg'ambarlari elib kelgan dalil paketlarga qarata ular kelgusida vujud chiqaradigan ve bu orqali o'zlari uchun hujjat turg'iziladigan ishlarmi deb so'radi. Men bu ularga allaburun taqdir qilinib, al-misaqtilla bektilib bo'lgan ishlar dedim. Undaqda bu ularga zulm qilganlik bo'lmamdi dedi. Men onun sözüden qattiq cho'chib ketdim ve barliq şeyi Allah'ның mahluqidir ve onun igidorchiligidir. Allah qilgan ishidan so'roq tortilmaydi. İnsanlar qilmishlaridan so'roq tortiladi dedim. U mundaq dedi: Allah sana rahmet qilsin. Men bularni faqat sening aqlingni sinab beqish uchun so'rdim. Aynı zamanda Muzeyne kabilesinden iki adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den qishiga kelib, men senden so'raganga o'xshash, ey Allah'ның Resulü, kishilar hozir terishib qilayotgan ishlar ve amallar allaburun ularga taqdir qilinib, al-misaqtilla bektilib bo'lgan ishlarmi yoki ularning payg'ambarlari elib kelgan dalil paketlarga qarata
ular kelgusida vujudga chiqaradigan va bu orqali o'zlari uchun hujjat turg'iziladigan ishlarmi deb so'ragan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'q, bu ularga Alloh burun taqdir qilinib, al-misaqtilib bekitilib bo'lgan ishlar. Buni Alloh azza va jallaning kitobidagi tarjimasi ruh bilan va uni chiroyli qilib yaratgan, uningga yaxshi yomonlikni bildirgan zot bilan qasamki, ruhni pok qilgan odam cho'qim murodiga yetadi. Nafsini kufri va fisqi fujur bilan kamsitgan odam cho'qim noumid bo'ladi degan oyatni tasdiqlaydi deb javob bergan. İmam Muslim 2650 numurda to'plagan. İzahat. Bu yerda o'qilgan oyat Sura Shams 7-oyatdan 10-oyatlargacha. İzahat tugidi. Yuqoridagi hadis va oyatlar nurg'un muhim nuqtalarni o'z ichiga olgan. Shulardan ba'zilari tuvandikicha. Birinchi, aqidamizga yoki Alloh subhanahu va taolaning kitobi bo'lgan Qur'oni Karimga shak tushirish uchun emas, balki o'rganish yoki o'rgatish maqsadida taqdir to'g'risida muzokiralashishga bo'ladi. Ikkinchi, bizga munosabatlik barliq ishlar Alloh subhanahu va taolo tarafidan hukm qilinib bo'lgan. Bizning fe'l amallarimiz birdek Alloh subhanahu va taolo osmonlarni va zaminni yaratishdan ilgari lavhil mahfuzga putib etgan taqdirning bir qismidir. Uchinchi, Alloh subhanahu va taolo bizning jonlarimizni va iqtidorlarimizni yaratquchidir. To'rtinchi, Alloh subhanahu va taolo bizni qabihlik bilan taqvodorlikni farqlantirishga qodir qilgan. Beshinchi, bizning nafsimizni poklab muvaffaqiyat qozonish yoki nafsimizni havoyi havasga qo'yib etish orqali halok qilishdan iborat tanlashlarimiz bor. Bizning gunohlarimiz, ixtiyoriy qilmishlarimizning bir qismi bo'lgan gunohlarimizmi Alloh subhanahu va taolo tarafidan putib etilgan. Masalan, Abu Hurayra radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shundoq deganligini rivoyat qilgan. Tarjimasi: Odam bolasining zinodan bo'lgan nasibasi putib etilgan bo'lib, bu nasiba uni topmay qolmaydi. Ko'zning zinosi qarash, quloqning zinosi anglash, tilning zinosi so'zlash, qo'lning zinosi tutish, putning zinosi menish, qalb arzu qiladi, avrat uni tasdiqlaydi yoki rad qiladi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. İmam Buxoriy, İmam Muslim va boshqalar to'plagan. Biz bu hadisdan shularni bilib olaymiz. Birinchidan, zinoning darajasi xilma-xil bo'ladi. Zinoning eng ig'ri avrat orqali sodir qilinadigan had jazosi ijro qilinadigan zinodir. Uningdan yenikraki bo'lsa, ko'z va quloq degandek boshqa a'zolar orqali sodir qilinadigan zinodir. Buningdan sirt bu yenik zinolar cho'ng zinoga ilib bordi. Ikkinchi, sodir qilishi mumkin bo'lgan barliq zino turlari allaqachon hukm qilinib, uning umr sahifasiga putib etilgan bo'ladi va u o'z taqdirida putilgani bo'yicha shu zinolarni sodir qilmay qolmaydi. Uchinchi, bu jihatda boshqa gunohlarmi zinoga o'xshash prinsipga ega. Ya'ni bir inson sodir qiladigan barliq gunohlar putib etilgan bo'ladi va u inson o'ziga putilgan gunohlarni qilmay qolmaydi. Bizning adoqi, ya'ni eng oxirgi makonimiz. Bu babning beshida Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda bir farishtaning biz tug'ilishdan ilgarila bizning baxtlik, ya'ni ahli jannat yoki baxtsiz,
ya'ni ahli davzax bo'ladiganligimizni putib etganligi bayon qilingan. Bu Allah subhanahu va taolaning lavhil mahfuzga putib etilgan mahluqotlar haqidagi ilmining bir qismidir. Abdullah ibn Amir radiyallohu anhumadan rivoyat qilindiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir kuni ikkili qo'lida birdan kitob bor holatda masjidga kirgan va o'ng qo'lidagi kitobni ko'rsatib shundoq degan. Tarjimasi: Bu olamlarning Rabbidan kelgan kitobdir. Buningda jannat ahlining, ularning dadillarining va qabilalarining ismlari bor. Ular ya'ni jannat ahlining eng oxirgisiga qadar hammasi bu kitobga jamlangan bo'lib, birarsi kam ziyoda qilib qo'yilmagan. Ondan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sol qo'lidagi kitobni ko'rsatib shundoq degan: Bu olamlarning Rabbidan kelgan kitobdir. Buningda davzax ahlining, ularning dadillarining va qabilalarining ismlari bor. Ular, ya'ni davzax ahlining eng oxirgisiga qadar hammasi bu kitobga jamlangan bo'lib, birarsi kam ziyoda qilib qo'yilmagan. Buni anglagan sahobalar, bu ish allaqachon bekitilib bo'lgan bo'lsa, biz jannat uchun amal qilib nima qilamiz deb so'ragan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javoban: Taqvodorlik qilinglar va nishoninglarga, ya'ni jannatga yetish uchun terishinglar. Chunki haqiqatan jannat ahli ilgari xilma-xil amallarni qilgan bo'lsa-mu, oxirida jannat ahlining amalini qilgan holda o'ladi. Davzax ahli ilgari xilma-xil amallarni qilgan bo'lsa-mu, oxirida davzax ahlining amalini qilgan holda o'ladi degan va qo'llarini harakatlantirib ikki kitobni tashlab etgandan keyin shundoq degan: Rabbinglar bandalaridan forig' bo'ldi. Ya'ni mahluqotga doir barliq ishlarni taqdir qilib bo'ldi. Bir firqa jannatda va bir firqa jahannamda bo'ladi. İmam Tirmizi, İmam Ahmed va boshqalar to'plagan. Sheyx Albani Mishkat 93-numar va As-Sahiha 848-numurda sahih deb baholagan. İzahat: Bu hadisdagi tilga ilingan oyat Sura Shura 7-oyatidandir. İzahat tugdi. Ba'zilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga u ikki kitob qayerdan kelgan? Ularning shakli qanday edi? U kitoblarning materiali qog'ozmi yoki nima edi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u ikki kitobni sahobalarga ko'rsatib bo'lgandan keyin u kitoblar qayerga ketgan deb savol qo'yishi mumkin. Bu savollarga beradigan javobimiz shuki, bizning bu ikki kitob haqida hadisda bayon qilingandan ortiq ma'lumotimiz yo'q. Dalil isbotsiz holda bu haqda faraz qilishning hech qanday foydasi yo'q. Shundaqla bu, ya'ni dalilsiz holda farazga tayinib muhokama yurgizish islomda qabul qilishga bo'lmaydigan metoddir. Ma'no jihatda yuqoridagiga o'xshab ketadigan yana bir hadis Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilingan bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shundoq degan. Tarjimasi: Haqiqatan Alloh jannat uchun ahlilar, ya'ni uningga kiradigan bir turkum kishilarni yaratdi. Ularni atalarining sulbidagi vaqtlaridirlar uning uchun, ya'ni jannat uchun yaratdi. Va davzax uchun ahlilar, ya'ni uningga kiradigan bir turkum kishilarni yaratdi. Ularni atalarining sulbidagi vaqtlaridirlar uning uchun, ya'ni davzax uchun yaratdi. İmam Muslim, İmam Abu Davud va boshqalar to'plagan. Buningdan sirt Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shundoq deganligini rivoyat qilgan. Tarjimasi:
Baxtsiz inson onasining qo'sqidila baxtsizdir. Baxtli inson boshqalarning xatoligidan ibrat olguchidir. İmam Muslim va boshqalar to'plagan. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shundoq deganligini rivoyat qilgan. Tarjimasi: Allah Yahya alayhissalomni onasining qo'sqidila mu'min qilib, Fir'avnni onasining qo'sqidila kafir qilib yaratgan. İmam Tabarani va boshqalar to'plagan. Shayx Albani as-Sahiha 1831-numurda Hasan deb baholagan. Allah subhanahu va taolaning irodasi va xolishi. İradening ma'nosi. Allah subhanahu va taolaning irodasi va shuningga tengdosh ma'nodagi boshqa bir qancha atalg'u Qur'on sunnatda ikki xil ma'noda qo'llanilgan. Birinchi xil ahvolda bu atalg'u, ya'ni Allah'ның iradesi, Allah subhanahu wa ta'ala'nın çoqum ameliyatga aylanadigan iradesini ko'rsatdi. Masalan, Allah subhanahu wa ta'ala shunday deydi. Tarjimasi: Allah biror ishni iroda qilsa, uningga bo'l deydi-da, u shu hamon bo'ladi. Sura Yasin 82-oyat. Ikkinchi xil ahvolda bu atalg'u Allah subhanahu va taala bizga tavsiya qilgan narsalarni ko'rsatdi. Masalan, Allah subhanahu va taala shunday deydi. Tarjimasi: Allah sizlarga osonlikni xohlaydi, taslikni xohlamaydi. Sura Baqara 185-oyat. Hammamizga ma'lum bo'lganidek, Allah subhanahu va taala bizga osonlikni xohlasimi, biz o'zimiz qiyinchilikni tanlab olaymiz. Ya'ni bu Allah subhanahu va taala o'zgarmas qilib bekitib etgan ishlardan emas, balki Allah subhanahu va taolaning tavsiyalaridandir. Biz Allah subhanahu va taolaning irodasiga xiloflik qila olamdik. Nurg'un kishilar mushu ikki nuqta orasida gangrab qoladi. Ular shunday deyishdi. Agar Allah subhanahu va taala o'zi iroda qilgan barliq ishlarni vujudga chiqarishga qodir bo'lsa, undaqda u bizning ba'zi ishlarni qilishimizni xohlaganda biz u ishni qilmasak, Allah subhanahu va taolaning irodasiga xiloflik qilgan bo'lamdik. Shuningdek, agar Allah subhanahu va taala kufrga va gunohga o'ch bo'lsa, nima uchun maxluqotlarning kufr va gunohlarni sodir qilishiga yo'l qo'ydi? Bizning yuqoridagi bayonlarimizdan ma'lum bo'lganidek, bu savolga tuvandagidek javob berish mumkin. Birinchi, tuvandagi jadvaldagi iroda va shuningga ma'nodosh so'zlar ba'zida Allah subhanahu va taolaning qat'iy vujudga chiqadigan irodasini ko'rsatdi. Allah subhanahu va taolaning bu xil irodasi o'limalar tarafidan qadariy iroda yoki kavniy, ya'ni yaratish irodasi deb ataladi. Chunki bu Allah subhanahu va taala vujudga chiqishini, yaratilishini iroda qilgan ishlarga, ya'ni mayli Allah subhanahu va taala yaxshi ko'rsin yoki yoqtirmasin, u yaratgan barliq narsalarga munosabatlikdir. Ikkinchi, yana bir xil ahvolda iroda va shuningga ma'nodosh so'zlar Allah subhanahu va taolaning bizga qilgan buyruq yoki tavsiyasini ko'rsatdi. Bandaning buningga itoat qilish yoki rad qilish tanlashi bor bo'ladi. Allah subhanahu va taolaning bu xil irodasi, ya'ni xolishi o'limalar tarafidan shar'iy iroda deb ataladi. Chunki bu Allah subhanahu va taolaning o'zi yaxshi ko'radigan ishlarni, mayli Allah subhanahu va taala uni vujudga chiqarsin yoki chiqarmasin, diniy majburiyat qilib bekitishga munosabatlikdir. Uchinchi,
agar biz Alloh subhanahu va taoloning biror buyruqi yoki tavsiyasiga bo'ysunmasak, bu bizning Alloh subhanahu va taoloning irodasiga xiloflik qila olganligimizdan derak bermaydi. Aksicha, bu yanala Alloh subhanahu va taoloning bizning shundoq qilishimizni, ya'ni shu buyruqqa itoat qilmasligimizni iroda qilganligini ko'rsatadi. Bu Allah subhanahu wa ta'ala'nın hammini o'z ichiga olgan plani va hikmatiga uygun buludu. 4. Allah subhanahu wa ta'ala o'zi yaxshi ko'rmaydigan ba'zi narsalarning vujud bo'lishini iroda qilgan. Yana bir tarafdan bo'lsa, Allah subhanahu wa ta'ala o'zi yaxshi ko'radigan ba'zi narsalarning vujud bo'lmasligini iroda qilgan. Masalan, Allah subhanahu wa ta'ala şeytan ve onun hamrohlarini yaxshi ko'rmaydi. Lekin u o'zining cheksiz hikmati sababli ularning vujud bo'lishini iroda qilgan. Buning aksida Allah subhanahu wa ta'ala kafirlarning iymon etishini yaxshi ko'rdi. Ammo u bundoq bo'lishini, ya'ni barliq kafirlarning iymon etishini iroda qilmagan. Bu vaqtda bu bölekning davomida to'xtalamiz inshaalloh. İxtiyoriylik ve mecburilik. Tövendeki cedvelde Kur'an'da bazıda Allah subhanahu ve ta'ala'nın şer'i iradesi, yani haişini, yani bazıda onun kaderi iradesini gösteren atalıqlar gösterilgen. Düşünüşke kolay buluş için cedveldeki atalıqlar azırca okulmadı. İnşallah kitapның PDF kısmı qo'lingizga yetganda selishtirib o'qib tushuninglar. Biz bu haqda shularga diqqat qilishimiz kerak. Birinchi, ixtiyoriylik ko'znikidagi moddalar Alloh subhanahu va taoloning birdan bir haqiqiy qonun bekitkichi, ya'ni shariat bekitkichi va buyruq bergichi ekanligini ko'rsatadi. Ikkinchi, mecburilik ko'znikidagi moddalar Allah subhanahu va taoloning birdan bir yaratquchi ekanligini ko'rsatadi. 3. Taqdir haqidagi gangirashlarning ko'pinchisi shu ikki hukmni aralashtirib etganlikdan kelib chiqadi. 4. Birinchi xil oshqunlikda kishilar mecburilikni ham Allah subhanahu va taoloning yaratishiga hem şeriat bekitişiga tatbiqlab oladi ve bu mundaq natijalarga sabab bo'ladi. Birinchidan, Allah subhanahu va taoloning cho'qim to'liq itoat qilinishi kerak bo'lgan shariat bekitkichi ekanligi inkor qilindi. Ikkinchidan, insonlarda iroda, ya'ni xohish yoki tanlash ixtiyorligi borligi tamoman inkor qilindi. 5. Yana bir xil oshqunlikda ba'zi kishilar ixtiyoriylikni ham Allah subhanahu va taoloning yaratishiga ham shariat bekitishiga tatbiqlab oladi va bu bundaq natijalarga sabab bo'ladi. Birinchidan, Allah subhanahu va taoloning birdan bir yaratquchi ekanligi inkor qilindi. Ikkinchidan, Allah subhanahu va taolo bizning qilmish etmishlarimizga aralish olmaydi degan safsati o'ttirg'i chiqadi. 6. Taqdir to'g'risidagi to'g'ri islomiy aqida mushu ikki xil oshqunlikning o'ttirisidagi yo'ldir. Biz bu haqda 6. bobda tafsili to'xtalamiz inshaalloh. Allah subhanahu va taolo nima uchun o'zi o'ch ko'radigan ishlarga yo'l qo'ydi? Allah subhanahu va taolo insonlarni muayyan bir ishni qilishga buyurganda, ularga shu ishni qilish yoki qilmaslik ixtiyorligini berdi. Chunki Allah subhanahu va taoloning buyrug'i Allah subhanahu va taoloning shu ishni yaxshi ko'radiganligini ko'rsatdi. Ba'zilar buningga e'tiroz bildirib, Allah subhanahu va taolo bizni bir ishni qilishga buyurganda
bizni shu ishni qilishga majburlash kerak. Shundaqla u o'zi qabul qilmaydigan yoki yaxshi ko'rmaydigan narsani iroda qilmasligi yoki yaratmaslik kerak deyishidi. Biz bu gapga mundaq javob beramiz. Birinchi, biz Allah subhanahu va taolaning buyrug'ini o'rindasak, bu Allah subhanahu va taolaga foyda yetkazolmaydi. Agar biz uning buyruqlarini o'rindamasak, bu uningga ziyonmi yetkazolmaydi. Ikkinchi, Allah subhanahu va taolaning buyruqlarini o'rindasak, biz o'zimiz manfaatlanamiz. Üçüncü, Allah subhanahu wa ta'ala bizning uning ba'zi buyruqlarini o'rindashimizni to'sib qo'yishni qara qilishi mumkin. Agar Allah subhanahu wa ta'ala shunday qilsa, bu to'sish biz uchun ziyonli bo'lishi mumkin. Ammo buningda cho'qim texmi muhim, büyük manfaat va hikmat bor bo'ladi. To'rtinchi, to'g'ri aqida va go'zal axloqqa o'xshash zotida yaxshi bo'lganligi uchun Allah subhanahu va taolo yaxshi ko'radigan, iroda qiladigan, yaratadigan ba'zi narsalar bor. Beshinchi, yana bir tarafdan Allah subhanahu va taolo zoti e'tibori sabablik yaxshi ko'rmaydigan, ammo ularning vositalik natijasiga yo'l qo'yadigan ishlar bor. Aşu narsalardan vositalik holda vujudga chiqadigan manfaatlar sabablik Allah subhanahu va taolo ularni iroda qiladi va yaratadi. Masalan, agar mu'minlar Allah subhanahu va taoloning ba'zi buyruqlariga bo'ysunmasa, Allah subhanahu va taolo ularning ustiga dushmanlarini musallat qilish orqali ularni jazolashi mumkin. Gerçi Allah subhanahu va taolo mu'minlarning g'alaba qilishini, ularning dushmanlari, ya'ni kofirlarning mag'lub bo'lishini yaxshi ko'rsimi? Ammo bu xil ahvolda mu'minlarning mag'lubiyati din uchun va mu'minlarning o'zi uchun texmi foydali bo'lishi mumkin. Bu misolda Allah subhanahu va taolo mu'minlarning ahvolining yaxshi bo'lishini yaxshi ko'rdi. Ularning mag'lub bo'lishini yoqtirmaydi. Lekin Allah subhanahu va taolo bu mag'lubiyatning mu'minlar uchun ashu jangning g'alabasidanmi cho'ngroq manfaat olib keladiganligini bilganligi uchun bu mag'lubiyatning yuz berishiga yo'l qo'ydi. Biz bu haqda oldingi bobda tafsiliy to'xtalgan edik. Yuqoridagi muhokamalarni tuvandagidek jadvallashtirish mumkin. Tushunishga qulay bo'lish munosabati bilan jadval o'qilmadi. Allah subhanahu va taolaning irodasiga bo'ysunish. Biz haqiqiy mu'minlardan bo'lish uchun cho'qim Allah subhanahu va taolo yaxshi ko'rganni yaxshi ko'rishimiz va Allah subhanahu va taolo o'ch ko'rganni o'ch ko'rishimiz kerak. Shu vajidan yuqoridagi muhokamalardan ma'lum bo'lganidek, biz cho'qim yomonliklarni o'ch ko'rishimiz va bor kuchimizni ishga solib, uni o'zgartirishga tirishishimiz lozim. Halbuki shuning bilan bir vaqtda biz uning, ya'ni yomonlikning cheksiz hikmatning taqozosi sifatida Allah subhanahu va taoloning irodasi va ruxsati bilan vujudga chiqadiganligini qabul qilishimiz kerak. Ana shu sabablardan bizning Allah subhanahu va taolo iroda qilgan bir ishga tutgan pozitsiyasimiz o'zaro bog'lanishliq mundaq ikki jihatni o'z ichiga olish kerak. Birinchi, biz Allah subhanahu va taoloning amri va yaratishini to'liq rozimanlik bilan qabul qilishimiz kerak. Ikkinchi, biz u ishni yaxshi ko'rish yoki o'ch ko'rishda shaxsiy hissiyotimizni emas, diniy ko'rsatmalarni asos qilishimiz kerak. Masalan, agar bir odam Allah subhanahu va taoloni inkor qilsa, kafir bo'lsa, biz Allah subhanahu va taoloning
biz biladigan yoki bilmaydigan bir hikmat sabablik shundoq bo'lishini iroda qilganligini qabul qilamiz. Shuning bilan bir vaqtda biz shu kishidan sodir bo'lgan bu kufr va shukrsizlik qilmishidan nafratlanamiz va uningga qarshi turamiz. Shuningdek, bir qotillik hodisasi yuz bergan bo'lsa, biz bu ishning Alloh subhanahu va taoloning hukmi, irodasi va u qotillikni shu kishining hayotini oxirlashtirishning vositasi qilganligi sababli yuz berganligini qabul qilamiz. Ammo shuning bilan bir vaqtda biz qotilning qasddan qotillik qilganligidan bir insonning hayotiga va aminligiga ziyon yetkazganligidan nafratlanamiz va buningga qarshi turamiz. Bizning irodamiz va tanlashimiz. Biz nimalarni qilish jihatda erkin irodaga ega. Alloh subhanahu va taolo bizga tanlash va harakat qilish jihatda erkin iroda ato qilgan. Alloh subhanahu va taolo bizga ato qilgan ashu irodaga asosan qiyomat kuni bizning haqqimizda hukm chiqardi. Alloh subhanahu va taolo shundoq deydi. Tarjimasi: Shubhisizki bu oyatlar va'zi nasihatdir. Bu va'zi nasihatdan foydalanishni xohlagan odam Rabbiga yetkazadigan yo'lni tutsin. Sura Inson 29-oyat. Alloh subhanahu va taolo yana shundoq deydi. Tarjimasi: Sizlarning aranglardan din borasida ravurus bo'lishni xohlaydiganlarga Sura Takvir 28-oyat. Bir kishi odatda avval bir ishga niyat, ya'ni iroda qiladi. Ondan uni ishga oshirdi. U bu jarayonda qandaqdir bir yo'shirin kuch o'zini shundoq qilishga yoki qilmaslikqa majburlayotgandek his qilmaydi. Shuning uchun biz Qur'on sunnatda birovning itoatmanligi va itoatsizligining shu kishining o'zining fe'li deb qaraladiganligini bayqaymiz. Qur'on sunnatda kishi qilgan solih amallar sababli maqtalsa, o'tkazgan gunohlar sababli ayiblanadi va jazolanadi. Masalan, Alloh subhanahu va taolo shundoq deydi. Tarjimasi: Zaman bilan qasamki, inson ziyon ichidadir. Faqat iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, bir-biriga haqni tavsiya qilishgan, bir-biriga sabrni tavsiya qilishgan kishilar mustasno. Sura Asr 1-oyatdan 3-oyatgacha. Bu surada Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni solih amallarni qilguvchilar deb sifatlagan. Aqalli savod va tajribalarmi bu nuqtani dalillaydi. Alloh subhanahu va taoloning irodasi bizning irodamizni o'z ichiga oladi. Biz yuqorida o'zimizning tanlash va ijro qilish jihatda erkin irodaga ega ekanligimizni bayon qildik. Shuning bilan bir vaqtda biz cho'qim Alloh subhanahu va taoloning maxluqotning egisi va tizginligisi ekanligini, bütün kainatda hech qanday ishning Alloh subhanahu va taoloning irodasiga xilof holda yuz bermaydiganligini tunib yetishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo tövendeki oyatda bu ikkili xil irodani bayon qilgan. Tarjimasi: Xohlagan odam Rabbiga yetkazadigan yo'lni tutsin. Faqat Alloh xohlagandila ondan sizlar xohlaysizlar. Ya'ni hamma ish Allohning xohishiga bog'liqdir. Sura Inson 29-30-oyatlar. Bu oyat bir odamning hidoyat tepishining Alloh subhanahu va taoloning irodasiga bog'liq ekanligini ko'rsatadi. Bu vaqtda Alloh subhanahu va taolo yana shundoq deydi. Tarjimasi: Sizlarning aranglardan din borasida ravurus bo'lishni xohlaydiganlarga Qur'on nasihatdir. Faqat
Alemlerinin Rabbi Allah xalığandılar, andın sizler xalaysızlar. Yani Allah Teala xalımıgıca sizlerinin xalığınınlarının hiç faydası yok. Sure Tekvir 28-29. ayetler. Allah Subhanahu ve Teala yani şundaq deydi. Tercümesi. Eğer Rabbin xalısa idi, elbette yeryüzüdeki kişilerin hemmesi iman itattı. Sure Yunus 99. ayet. Allah Subhanahu ve Teala'nın iradesi yana bir şahsının hidayet yolunu tanlash erkinlikini mu öz içine aladi. Mesela Allah Subhanahu ve Teala şundaq deydi. Tercümesi. Eğer Allah ulanın hidayet tepişini xalısa idi, ula şirk keltirmeydi. Sure En'am 107. ayet. Bu ve bunun aldıdaki ayetlerden şu nersi ma'lum oldu ki, eğer Allah Subhanahu ve Teala xalagan bolsa, kişilerin tanlash erkinlikini bekar kılıp, ulanı birdek mu'min kılıp etti. Halbuki Allah Subhanahu ve Teala'nın hikmeti insanlığa aqide ve kılmışlarını tanlash erkinlikini berişini taqazzar qilgan. Şu veciden Allah Subhanahu ve Teala'nın iradesi bizning irademizni öz içine asımı ve onundan üstün tusumu. Lekin bu irade bizning tanlash erkinligimizga to'sqinlik qilmaydi. Allah Subhanahu ve Teala bu vaqtda shundaq deydi. Tercümesi. Müşrikler eğer Allah xalisa idi, biz ve ata boğullarımız şirk keltirmeydik ve hiç nersini haram qilmaydik, deydi. Ulardan burunqi kişiler ta ki bizning azabımız nazil bolup, azabımızını tetiğanğa kadar özlerinin peygamberlerini muşundaq, yani müşrikler seni inkar qilgandek inkar qilgan idi. Ularga aytqin ki, sözüңlarning rastligiga pakitinglar bolsa, bizga chiqarib ko'rstinglar. Sizlar faqat gumon qila asoslansizlar. Allohga faqat yolg'onni choplaysizlar. Sure An'am 148. ayet. Bu ayette Allah Subhanahu ve Teala o'ziga şirk keltirgan ve andın bu qilmishiga taqdirni bahona qilib ko'rsatganlarni azoblaydiganligini va'da qilgan. Bu takdirinin bu xil ahvolda o'zra hisoblanmaydiganligini aniq ko'rsatdi. Gerçi mazkur ayet bilan uning oldida naql qilingan ayetda o'xshash mazmunlar bor bo'lsa-mu, lekin bu ikki oyatning ma'nosida ko'rinarli farq bor. Baştaki ayette Allah Subhanahu ve Teala insanlarning tanlashini ta'kidlagan bo'lsa, keyingi ayette ularning bizning tanlash erkinligimiz yo'q edi, ya'ni shirk keltirishimiz bizning gunohimiz emas, taqdirimizga shundoq putib etilgachga biz bu ishni sodir qilishga majbur bo'lgan degan so'zlarga raddiya bergan. Şeyh Salih al-Fawzan Allah Subhanahu ve Teala onu salomat qilg'ay, bu oyatni shundoq tafsirlagan. Bazı kişiler özlerinin günahları ve yetersizliklerini qado ve qadr orqali oqlashga urinib, intayin ig'ir xatolik sodir qiladi. Bu taqdirni xato tushunganlikdir. Taqdir gunoh ve itoatsizliklarni oqlash uchun emas, balki musibat ve balo qadolarni tushuntirishga ishlatildi. Taqdir orqali gunohni oqlashga urinish shuning uchun xatoki, bunda qilgan kishi tavba qilishni tark etib, xatolikni davomlashtirdi. Halbuki ofat, musibatlarni taqdir orqali tushuntirish kishini sabr qilishga ve Allah Subhanahu ve Teala'dan savob kutishga undaydi. El-Irshad 277. bet. Ba'zilar shaxsning irodasi sababli ro'yobga chiqqan qilmish qandaqsiga ilohiy iroda, ya'ni taqdir doirasida bo'ladi. Allah Subhanahu ve Teala'nın iradesi qandaqsiga ularni o'z ichiga oladi deyishidi. Buningga beriladigan javob shuki,
Allah subhanahu wa ta'ala bizning irodamiz va iqtidorimizning yaratquchisi bo'lganligi uchun bizning amallarimizning yaratquchisidir. Shuning uchun u bizning qilmishlarimizning adoqi yaratquchisidir. Biz ham tajriba nuqtasidan, ham islomiy prinsip nuqtasidan buning bizning o'z qilmishlarimizning haqiqiy faili, ya'ni qilg'uvchisi ekanligimizdan iborat reallikqa zid emasligini intayin yaxshi bilamiz. Hidoyat tepish va izib ketish Allah subhanahu wa ta'ala tarafidan bo'ladi. Biz yuqorida kishilarning hidoyat tepish yoki izib ketish irodasining Allah subhanahu wa ta'alaning irodasining ichida ekanligini bayon qilgan edik. Buningdan shundoq yakun chiqarishga bo'ladiki, hidoyat va ozg'unlik har ikkilisi oxirgi nuqtada Allah subhanahu wa ta'aladan bo'ladi. İbn Mas'ud va boshqa sahobalar radhiyallohu anhum Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xutbalarining beshida shundoq deydiganligini rivoyat qilgan. Tarjimasi: Kimni Alloh hidoyat qilsa, uni hech kim ozdira olmaydi. Va kimni Alloh ozdirsa, uni hech kim hidoyat qila olmaydi. İmam Muslim, İmam Abu Davud va boshqalar to'plagan. Shuning uchun Allah subhanahu wa ta'aladan hidoyat tilab duo qilish tashabbus qilindi. Hasan ibn Ali radhiyallohu anhuma Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'ziga tövendikidek qunut duosini o'gitib qo'yganligini rivoyat qilgan. Tarjimasi: Ey Alloh, meni sen hidoyat qilganlar qatorida hidoyat qilgan. Mana sen saqliq ato qilganlar qatorida saqliq ato qilgan. Meni sen himoya qilganlar orasida himoya qilgan. Bergen ne'matlaringda mana barakat ato qilgan. Sen taqdir qilgan ishlaringning sharridan meni saqlagan. Haqiqatan sen mutlaq xohish egisisan. Sana şerik bo'lg'uchi yo'qdir. Sen aziz qilgan xorlanmaydi, sen xorlaganni hech kim aziz qila olmaydi. Ey Rabbimiz, sen ulug'larning ulug'isan. Sana qarshi sendan boshqa hech panohgoh yo'q. İmam Ahmad, İmam Abu Davud va boshqalar to'plagan. Shayx Albani namozning sifatlari da sahih deb baholagan. Allah subhanahu wa ta'ala hidoyatga loyiq bo'lganlarni hidoyat qiladi. Biz Allah subhanahu wa ta'ala hidoyatga loyiq bo'lgan va uningga erishish uchun tirishchanlik ko'rsatganlarni hidoyat qiladi degan nuqtani oydinlashtirib olsak, yuqoridagi mazmunni tushunishimiz osonlashadi. Yana bir tarafdan Allah subhanahu wa ta'ala faqat azg'unlikni tanlaganlarni ozdirdi. Bu nuqtani texmi yaxshi yo'ritib berish uchun mundaq bir misol keltiraylik. Bir kishi intayin xatarlik bir hangga tushib ketgan bo'lsa, hangning beshida turgan biraylan uni arg'amcha orqali tartib chiqara olmoqchi bo'lsa, uningga agar men sening rostdanla bu hangdan chiqib ketish niyating borligini bayqasam, seni bu ağamcha orqali tartib chiqarib olaman. Lekin sening o'zingni qutqizish uchun hech qanday tirishchanlik ko'rsatish niyating yo'qligini, hangning tegidi qilishga rozi ekanligingni, hatto birdan bir qutulish vositang bo'lgan bu arg'amchini uzib etmoqchi ekanligingni bayqasam, sana yordam qilmayman desa, ondan hangga tushib ketgan odam öz joyida qolmoqchi yoki hangning texmi chunqur joylarga tushmoqchi bo'lsa, biz hangning beshidagi kishini uni nemish qutqizib olmaydi deb ayblasak bo'lamdi. Albatta, hech qanday o'qitishlar Allah subhanahu va ta'alani misol qilishga yetarlik emasdir.
Darvaqa Allah subhanahu va taala hidoyatga loyiq bo'lganlarni hidoyat qiladi va ozg'unlikqa loyiq bo'lganlarni ozdirdi. Allah subhanahu va taala shunday deydi. Tarjimasi: pul melini Allah'ның razılıq üçün sərf qilgan, taqvodorlik qilgan, kalima tavhidni tasdiq qilgan odamga kelsak, uningga biz yaxshi yo'lni muyassar qilib beramiz. Bexillik qilib, Allah'ның savobidan o'zini behojat hisoblagan, kalima tavhidni inkor qilgan odamga kelsak, biz uningga yomon yo'lni muyassar qilib beramiz. Sura Layl 5. ayetden 10. ayetgacha. Allah subhanahu wa taala yani shunday deydi. Tarjimasi: ular haqdan burilib ketgandan keyin Allah ularning dillarini hidoyatdan burib etdi. Allah fasik qavmni hidoyat qilmaydi. Sura Saf 5. ayet. Allah subhanahu wa taala yani shunday deydi. Tarjimasi: ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, aytqinki, kimiki gumrohlikda bo'ladigan, marhamatlik Allah uningga muhlat berdi. Sura Maryam 75. ayet. Allah subhanahu wa taala yana shunday deydi. Tarjimasi: Allah hidoyat topquchilarning hidoyatini ziyoda qiladi. Sura Maryam 76. ayet. Biz cennetning qimmatiga loyiq amal qilolmaymiz. Cennet her qandaq ibadetkar bendining qilgan ibadetlaridan alayda qimmatlikdir. Allah subhanahu wa taala hech bir bendisiga zarrachilik zulm qilmaydi. Kishilar yaxshi amal qilsa, Allah subhanahu wa taala ularni adil mukofotlaydi. Allah subhanahu wa taala bu vaqtda shunday deydi. Tarjimasi: mu'minlik holatida yaxshi amallarni qilganlar yomonliklarining eshib ketishidan va yaxshiliklarining kemayib ketishidan qo'rqmaydi. Sura Toha 112. ayet. Yana bir jihatdan kishilar xatolik sodir qilganda Allah subhanahu va taala ya ularni jazolaydi yoki kechirib etadi. Allah subhanahu va taala shunday deydi. Tarjimasi: sizlarga, ya'ni jininglar yoki melinglarga har qanday bir musibat yetsa, u sizlarning qilgan gunohinglar tufaylidan kelgan bo'ladi. Allah nurg'un gunohinglarni afu qiladi. Afu qilmaydigan bo'lsa, balo va musibatdan hech qutulmas edinglar. Sura Shuara 30. ayet. Bu ayette Allah subhanahu wa ta'ala'nın bizning nurg'un yetersizliklarimizni afu qilib etadiganligidan iborat fazl marhamati bayon qilingan. Allah subhanahu wa ta'ala solihlarning amallarining ularning jannatga kirishga yetmaydiganligiga qaramasdan ularni jannatga kirgizdi. Kishilarning yaxshi amallari qanchalik ko'p bo'lishidan qat'iy nazar, hargiz cennetinin kıymetiga loyiq darajada bo'lolmaydi. Allah subhanahu wa taala o'zining büyük shafqati sabablik bu amallarni ko'paytirdi va jannatga kirishning muvofiq sababiga aylantirdi. Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu va boshqa sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday deganligini rivoyat qilgan. Tarjimasi: agar Allah subhanahu wa taala osmonlarning ve ziminning ahlini azoblagan bo'lsa, hargizmi ularga zulm qilgan bo'lmaydi. Agar ularga rahim qilgan bo'lsa, uning rahmati ular uchun ularning amallaridan yaxshi bo'lgan bo'ladi. İmam Ahmad, İmam Abu Davud ve boshqalar to'plagan. Shayx Albani Mishkat 111. numar ve As-Sahiha 2439. numarda sahih deb baholagan. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindi ki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday degan. Tarjimasi: qiyomat kuni sizlardan hech kimni amali qutuldirib qololmaydi deganda sahobalardan ba'zilari buningdan hayron bo'lib,
Sen mi şundaqmı ey Resulullah degende Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men mi şundaq? Fakat Allah'ın meni rahmeti ve fazligi çümdirişi müstesna degen. İmam Bukhari, İmam Müslim ve başkalar toplagan. Şuningdek Abu Hurayra radıyallahu anhumu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin şundaq degenlikini rivayet qilgan. Tercümesi: Eğer Allah subhanahu ve teala meni ve İsa'ni günahlarımız sebeplik tutsa yoki jazolasa, hakikaten bu bizga hech qanday zulm qilmasdan jazolaganlik hisoblanadi. İmam İbn Hibban, İmam Abu Nuaym ve başkalar toplagan. Şeyh Albani Es-Sahiha 3200 numarda sahih deb bahalagan. Allah subhanahu ve teala en katta ve alidir. Şundaqla onun bizga ato qilgan fazli marhamati şu kadar köpki, bu bizning Allah subhanahu ve teala'ga tamamen itoat qilishimizni, uni tinimsiz yod etishimizni ve onunğa to'xtamasdan shukr qilishimizni taqozzor qiladi. Lekin hech bir inson bu vazifani qat'iy ching turib ado qila olmaydi. Shuning uchun hech kimning amali uni dovzaxdan qutuldirib jannatga kirgizishga yetmaydi. Agar Alloh subhanahu va taolo bizga rahim shafqatini aralashtirmay, adolati bilan muomala qilgan bo'lsa, hech birimizga zulm qilmasdanla hammamizni jazolay olaydi. Halbuki Allah subhanahu va taolo bizga o'z rahmat fazli bilan muomala qilishni, tavba qilguvchilarni afu qilishni qaror qilgan. İzahat: bu abzas Sharh Tahavidin elinde. İzahat tugidi. Yuqorqi muhokamalar bizning tövendeki oyatni tushunishimizni osonlashtirdi. Tercümesi: Eğer ular, yani munofiqlar birer yaxshilikqa erishsa, bu Allohdan bo'ldi deydi. Eğer ular birer ziyon zahmatga uchrasa, bu sendin, yani senin diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ey Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, ahmoqlarga aytqinki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafidandir. Yani hammasini Allah yaratgandir. Bu qavmga nim bo'ldikin, ular hech bir so'zni, yani hamma shayning Allohning taqdiri bilan bo'ladiganligini tushunmaydi. Ey inson, sana yetgan yaxshilik marhamat qilish yuzidan Alloh tarafidandir. Sana yetgan yomonlik qilmishlaring tufaylidan o'zingdandir. Ey Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, seni biz bütün insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Sening payg'ambarligingga shohidlikqa Allah yeterlikdir. Sura Nisa 78-79 oyatlar. Allah subhanahu ve taala yuqoridagi birinchi oyatda yaxshilik va yomonlikning o'zi tarafidan bo'ladiganligini bildirgan. Bu g'aliba, mag'lubiyat, kuchlilik, ojizlik, mo'l hosil yoki qahatchilik qatorliqlarga qartildi. Bularning hammasi Allah subhanahu ve taolaning irodasi va yaratishi bilan bo'ladi. İkinci oyatdagi yaxshilik Allah subhanahu ve taolaning bizga qilgan fazli marhamatini, yomonlik bo'lsa gunohlarimizning yomon oqibatlarini ko'rsatadi. Bu haqda ilgirma to'xtalgan edik. Biz faqat chamimiz yetadigan ishlardanla so'ralamiz. Allah subhanahu ve taolaning bizni taqatimiz yetmaydigan ishga buyurishi ve andin şu ishni qilolmaganligimiz sababidan bizni jazolashi mumkin bo'lmagan ish. Chunki bu Allah subhanahu ve taolaning adolati va rahmatiga ziddir. Aksicha Allah subhanahu ve taala bizni faqat kuchimiz yetadigan ishlarga buyuriydi. Allah subhanahu ve taala bu vaqtda shundoq deydi. Tercümesi: Allah hech kimni taqati yetmaydigan ishga taklif qilmaydi.
Sure Baqara 286 oyat. Diniy vajibatlar hayotimizni murakkablashtirishning emas, qulaylashtirishning vositalaridir. Allah subhanahu va taolo shunday deydi. Tarjimasi: Allah sizlarga osonlikni xohlaydi, tezlikni xohlamaydi. Sura Baqara 185-oyat. Allah subhanahu va taolo yana shunday deydi. Tarjimasi: Allah insonlarni islomga da'vat qilish orqali tavhidni tarqitishga sizlarni tanladi. Sizlarga dinda hech qanday mushkullikni qilmadi. Sizlar taqat qilolmaydigan ishlarni qilishga taklif qilmadi. Sura Haj 78-oyat. Bir ishda mukallaf, ya'ni mas'uliyati surishtirilguchi bo'lgan inson ba'zida o'z xohishidan hal qilgan sabab sharoitlar tufayli zimmasidagi vojibotlarni ado qila olmasligi mumkin. Bu xil ahvolda Allah subhanahu va taolo shu vaqtda uni aybga buyurmaydi. Ali va Ibn Umar radhiyallohu anhuma Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday deganligini rivoyat qilgan. Tarjimasi: uch turli kishidan qalam ko'tarilib ketgan. Biri uxlab qolgan kishidan toki uyg'ong'icha. Ikkinchisi kichik boladan toki u balog'atga yetguncha. Uchinchi sarangdan aqli o'shi asliga kelguncha. Imom Ahmad, Imom Tirmiziy va boshqalar to'plagan. Shayx Albani Irwaul Ghalil 297-numar va Sahihul Jami 3512dan 3514-numarda sahih deb baholagan. Ibn Abbas va Savban radhiyallohu anhuma Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday deganligini rivoyat qilgan. Tarjimasi: haqiqatan Allah subhanahu va taolo ummatimning xatolashib, unutib qilib va majburlanib qilgan ishlaridan afu qilib o'tib etdi. Imom Ibn Majah, Imom Bayhaqi va Imom Tabrani Al-Kabirda to'plagan. Shayx Albani Irwatul Ghalil 297-numar, Sahihul Jami 3515-numar va Mishkat 6242-numarda sahih deb baholagan. Shu vajdan Allah subhanahu va taoloning buyrug'i va cheklamalari biz haqiqiy ravishda qila oladigan ahvollarga tatbiqlandi. Nadan, unutgan yoki majburlangan holatda Allah subhanahu va taologa itoatsizlik qilgan kishi ayblanmaydi va shu ishidan so'roq tortilmaydi. Allohu a'lam. Amallar natijasiga, ya'ni oxirgisiga bog'liq. Biz har vaqt yaxshi ish qilib, yomonlikdan saqlanishga tirishimiz kerak. Agar biz buni ixlos va Allah subhanahu va taologa bo'lgan itoatmillik bilan qilsak, hayotimizning yaxshi amal bilan tugallanishini va shuning sharofatida jannatga kirishimizni umid qilamiz. Sahl ibn Sa'id as-Sa'idi radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, mushriklar bilan bo'lgan bir qitimliq urushda musulmonlar qo'shinidagi ma'lum bir kishi shunchalik jasurlik bilan urush qilganki, hatto sahobalardan ba'zilar bugun aramizda hech kim falonining qilganday qilolmadi deyishgan. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bunga qarata amma innahu min ahlin nar, amma u dovzax ahlidandir deyishi ularni cho'chitib etgan. Shuning bilan sahobalardan ba'zilari agar bu odam dovzax ahlidan bo'lsa, aramizda kimmi jannatga kira olas deb o'ylashgan va orasidan biri shuningdan keyingi jangda uning ahvolini yaqindan kuzatish uchun uni ergashgan. Ondan heliq kishi yaralangan va o'zining qilichi bilan o'lib olgan. Ondan uni kuzatgan sahaba radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib ko'rganlarini aytgan. Qolgan sahobalarmi
bu xabardan hayron qolishgan va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amma innahu min ahli nar, amma u do'zax ahlidandir degan so'ziga qarata ko'ngli texmi qanoat topgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu ahvol haqida shundoq degan. Tarjimasi: haqiqatan birov kishilarga ko'ringanidek uzun zaman jannat ahlining amalini qiladi, lekin u natijada do'zax ahlidandir. Birov kishilarga ko'ringanidek uzun zaman do'zax ahlining amalini qiladi, lekin u natijada jannat ahlidandir. Haqiqatan amallar oxirgisi, ya'ni xotimasiga bog'liqdir. İmam Buxoriy, İmam Muslim va boshqalar to'plagan. Bu hadis amallarimizning qabul bo'lishi uchun ixlosning favqulodda muhim ekanligini ko'rsatadi. Birov kishilarga solih, taqvodor kishidek ko'rinishi, ammo uningda o'zining do'zaxdan qutulish uchun kerakli bo'lgan ixlos kamchil bo'lishi mumkin. Yana bir tarafdan bir kishini hayotining ko'p qismini gunoh ma'siyat bilan o'tkazishi, ammo qalbi samimiyat va tavba bilan to'lganligi, ya'ni har vaqt qilganlariga pushaymon qilib, o'zini ayblab turganligi uchun oxirida nijotlik tepishi mumkin. Bu ikkala xil kishining oxirgi manzili hayotning eng oxirgi bosqichida oydinlashishi mumkin. Xulosa: yuqoridagi muhokamadan shularni xulosalaymiz. Birinchi, biz o'z ixtiyorligimizdagi amallardan so'ralamiz. Ikkinchi, biz o'z kontrolligimizdan hal qilgan ishlarga qandoq inkos qaytarganligimizdanmi so'ralamiz. Ya'ni agar biz beşimizga kelgan kulfatlarni Alloh subhanahu va taolaning irodasiga bo'lgan itoat va uning mukofotiga bo'lgan umid bilan qabul qilsak, ajr savobga erishimiz. Agar biz Alloh subhanahu va taolaning hukmiga e'tiroz bildirsak va uning irodasiga qarshi chiqsak, jazoga loyiq bo'lamiz. Yoki bo'lmasa, agar biz bu xil hodisalarga qarata e'tirozmi bildirmasak, mukofotni umid qilmasak, jazoga uchirmaymiz, savobni ololmaymiz. Uchinchi, biz farazi, ya'ni qiyosiy amallardan, ya'ni qilish imkoniyatimiz bor bo'lgan, ammo biz hech qachon qilmagan ishlardan so'ralmaymiz. Vallohu a'lam. Alloh subhanahu va taolo eng yaxshi bilguchidir.